Fond Forum taqdim etadi. O'zbekiston kitob fotoalbomi dunyo bo'ylab kezmoqda. Fond Forum taqdim etadi. O'zbekiston kitob fotoalbomi sir asrorlar, mo'jizalarga boy o'zbek yurtining o'ziga xos qirralarini ifodalab bergan. Moskvada Fond Forum taqdim etadi. O'zbekiston kitob fotoalbomining taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Taqdimotda 400 nafardan ortiq ishtirokchilar O'zbekistonni boshqa rakursda tomosha qildilar. Madaniy va moddiy merosni saqlab qolishda jonbozlik ko'rsatayotgan Fond Forum faoliyatini tomoshabinlar ijobiy baholadilar. Fond Forum taqdim etadi. O'zbekiston kitob fotoalbomini ko'rib, to'g'risini aytsam, hayratda qoldim. Har bir surat bu alohida san'at asari. Quyoshli, go'zal, doimo mehmonlarga bag'ri ochiq o'zbek xalqiga cheksiz hurmatimni izhor qilishimda ushbu kitobning o'rni beqiyos. O'zbekistonga bir necha marotaba tashrif buyurib, yoshlarga bo'lgan e'tiborni yuksak baholaganman. Bu kitob o'zbek yoshlarining faxri. Bu kitobni albatta o'zim uchun xarid qilib, o'zbek madaniyati bilan yaqinroq tanishish niyatidaman. Bu kitob O'zbekiston faxri. Men esa bu o'lka bilan chin ma'noda faxrlanaman. Kitobda yangi texnologiyalar hamda boqiy an'analar nozik did bilan birlashtirilgan. Kitob umrboqiy meros. Bu merosga bugun hamma havasda. Demakki, o'zbek xalqi bugun g'ururda. Chunki mag'rurlikning isboti bor. Fond Forum taqdim etadi. O'zbekiston kitob fotoalbomi esa dunyo bo'ylab sayohat qilishda davom etadi.